Muhammad Ali do'stlar, bugun mana anaqa o'yinga kirdik. Furayam bu ham. Bugun bunda kuchayib ketganman. Ana unaqa mashinam bor, bunaqa BMW bor, Mers bananim bor. Do'stlar, mana bugun do'stlar, o'rtog'im chiqmayman dedi. Hozir narsa ko'ryapti Instagram. Ovozi chiqmasa mayli, uzr do'stlar, lekin do'stlar, shundoq 100 ga yetishingni iltimos, подписка, laykni tirs bosasizlar, bitta bo'ldi. Bitta подписка ni tirs bosasizlar, bo'ldi. 100 mingtaga erishaylik, do'stlar, endi 100 mingtaga erishmasa uyatda. O'rtog'im вообще ko'p erishgan. Ammo unga подписка bosib, layklar bosib turgan. Do'stlar, man sizlar bilan o'zim kamerani o'chiraman. Narsa ko'rishga chiqib ketaman mana. Keyin o'rtog'im bilan o'ynaganda YouTube'ga kiraman. Obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar.